Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi FRSPimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga 2025-yil 26 noyabr kuni bu prinsipni topshiryapmiz. Bu prinsipimizga заказ beryaptilar. Inan 1,5, 2,5, bir мост li. Bu prinsipimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi 50 Obod. Prinsip ma'qul bo'ldimi, брат? Ma'qul. He? Shu o'zingiz aytganini qilib berdikmi? Necha so'm oldingiz? 10 million. 10 million. Hamma narsasi hamma bilan. Narsasi bilan qilib berdik. Esa tabriklaymiz. Yaxshi kuningizni ishlating. Keyin shamol bo'lsa, shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Prinsipimiz 1,5, 2,5 bo'ldi. Taglari konteyner лист. 76lik bir to'rvala bilan qilib berdik. Traktor прицеп laridan 15lik Cobalt balonlar bilan qo'yib berdik. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. 1 tonna 400 lik российский замок lar bilan qo'yib berdik. Yana bu yerda yana ilkasi, bu yerda kuzov nomeri. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarimizni ekranda qo'yib o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.